murojaat qilmagan joyimiz qolmadi. Oxiri Oliy sudga bordim. Oliy sudga 11 marta boribman. 11 marta bordim. Yo'q, hech qanaqa natija bo'lgan yo'q. Mana shu kungacha 1089 marta sudga murojaat qilibman. Mana 2014 yildan beri 1089 marta sudga murojaat qilibman. Hozir qo'limda 250 ta sud qarorlari bor ekan. Har birta qarori sudga murojaat qilinganda davlat boji to'lanadi-ku. Shu kungacha umuman tikamiz qurib bo'ldi. Na pulimiz qoldi, na boshqamiz qoldi. Men o'z manfaatimni boshqani manfaati ustiga qurishni so'ramayapman. Yoki birovni manfaatini buzish orqali o'z manfaatimni tiklamoqchi emasman. Men pulimga sotib olgan mulkimni so'rayapman. Viloyat prokuroriga, 2 sektor rahbariga 20 marta murojaat qilibmiz. 20 marta prokurorda o'zimning shaxsiy imzosi bilan jo'natilgan javob xatlari turibdi qo'limda. Hozir ham sizga murojaat qilayotganimda men bu yerdagi videoni ko'paytirib, anaqa qilmoqchilik uchun qisqa-qisqa murojaat qilyapman. Har birta aytayotgan gapimda asosi qo'limda faktim, hujjatlarim bor. Uni oddiy qilib tushuntiradigan bo'lsak, sud voleybolchi, sud shunchaki kaptokni kimgadir otib-otib o'ynaydigan tashkilot bo'lib qoldi sud. Hurmatli Shavkat Miromonovich, siz tomoningizdan juda ham ko'plab qonun loyihalari ishlab chiqilyapti. Siz tomoningizdan juda ham ko'p inson huquqlari uchun qanchadan-qancha loyihalar, qonunlar ishlab chiqilyapti. Mana oddiy misol, Oliy sud plenumlarida o'qib chiqsangiz, har birtasi ideal holatdagi qonunlarimiz bor. Lekin bu qonunlarda ishlasa qonunmi bu? Bizda xatoimiz shu ruhlanib, O'zbekistonda adolat bor, O'zbekistonda qonunlar bor, O'zbekistonda fuqarolik jamiyati, inson huquqlari bor deb biz hovliqib chiqib yordik shekilli. Agar siz bo'lmaganingizda, hurmat Shakar Bonomovich, sizni chiqarayotgan qonun loyihalaringiz bo'lmaganda biz men hozir shu kunda sizga murojaat qilib o'tirmasdim. Shunday narsalarni yig'ishtirib, boshqa davlatga ketib, boshqa davlatda boshqacha karyeramni boshlardim. Bu vijdonsizlar bo'lmaganda agar shu ba'zi bir 2 so'm, 3 so'm puli uchun birovni haqqidan qo'rqmaydigan shu amaldorlar bo'lmaganda hozir qancha odam ishlarini ta'minlardim. Ro'zg'arimni qancha kamchiligini qilgan bo'lardim. Qancha umrim ketdi shu ishlar orqasidan. Onam o'tib ketdi kasal bo'lib. Akam yurak xurujidan o'lib qoldi shu ishlar orqasidan. Mana muhtaram sudyalar, muhtaram prokurorlar, oddiy mantiqni sizlarga isbotlab fakt keltirib beryapman. Sudyalar Oliy kengashining ustidan O'zbekiston Respublikasi prezident virtual qabulxonasiga murojaat qilsam, meni murojaatimga Andijon viloyat sudi tomonidan javob kelyapti. Yuqori turuvchi tashkilotning nomidan eng yuqori turuvchi qismga murojaat qilsam, quyi qismdan ana yuqori turuvchi tashkilotga munosabat bildirib, menga javob kelyapti. Qani qonunlar ishlayotgani? Bu odam ustidan kulishi buni. Buni yosh bola ham biladi-yu buni. Men o'zi aslida Oliy sudga borayotganim sudyalarning ustidan shikoyat qilib boryapman. Lekin sud o'zini qobig'iga o'ralib olgan, hech qachon sudyani oddiy fuqaro muhokama qilishga haqqi yo'q. Hozir umuman yo'lim qolmadi. Meni bosh prokuraturaga ham, Oliy sudga ham, Oliy sud iqtisodiy ishlar bo'yicha Oliy sud, fuqarolik ishlar bo'yicha Oliy sud, jinoyat ishlar bo'yicha Oliy sud. Men u har bitta etap bo'yicha chiqib ketguncha umrim o'tib ketadi-yu. Meni ushbu murojaatimda ko'rib chiqib, o'sha respublika doirasida ko'rib hal qilib berishini maxsus komissiya tomonidan ko'rib chiqilishini iltimos qilaman. Hozirgi holati bosh prokuraturadan ham Oliy sud tomonidan ham rad qilingan javoblari bor. Shuning uchun yuqori doirada ko'rib chiqib, ushbu mansabdorlarni harakatlarini o'rganib, ularga qonuniy baho berishingizni so'rayman va ushbu holatni, ya'ni o'sha binoimda noqonuniy ravishda olib qo'yishiga va o'zimizga qaytarib, ya'ni tadbirkorlik faoliyatimizni yo'lga qo'yishda amal yordam berishingizni so'rayman.